Tekin pishloq qopqonda bo'ladi. Unutmang, hech qachon asl toza mol arzon garovga sotilmaydi. Keyingi paytda yurtimizda ayrim chet el fuqarolari qimmatbaho ro'zg'or buyumlardan arzon garovga sotishni taklif qilib, bir necha kishining shu tushurganliklari ovozi bo'lmoqda. Afsuski, jabrlanuvchilar qalbaki buyumga ko'p pul sarflaganliklarini kech bilishmoqda. Xuddi hozirgi lavhamiz qahramoni singari. 2018-yilning 8-dekabr kuni ertalab ko'chaga yumush bilan chiqayotgan Larisa Genadievna o'z uyi atrofida begona shaxslarga duch keladi. Ular ayolini suhbatga tortib, onasi kasal ekanligi va tezda chet elga uchib ketishi lozimligini aytib yordam so'raydi va unga o'zlari bilan olib kelgan uy ruzg'or buyumlarini arzon narxda sotib ketishini aytib, uni qiziqtiradi. Очень дорого стоит это на базаре, вот это 700 баксов стоит. Я вам за 200 отдал. Все 5 наименований вещей, которые он предлагал, продать их за 1 200 000. Причем особо мне это было неинтересно, но он так убедительно уговаривал, говоря о том, что на границе он не хотел бы оставлять все эти вещи, потому что они бы у него явно забрали. Поэтому он прям умолял вот, выручить и забрать эти вещи. Уларнинг найрангига ишонаётган бу аёлдан янада кўпроқ пул ундириш пайига тушган ушбу савдогарлар унга янада кўпроқ маҳсулотларни таклиф қилишади. Я ему приготовила деньги, но у меня было 3 миллиона, и так получилось. Он стал меня уговаривать на третий комплект, но здесь я стала, видимо, приходить в себя и понимать, что по большому счету мне эти вещи не нужны. Я стала отказываться, он стал нервничать, в итоге забрал у меня эти 3 миллиона. Потом оказалось, эти вещи, конечно же, столько не стоили, максимум они тянули в комплекте, наверное, 1500-400. Afsuski, so'nggi paytlarda Larisa Genadievna singari fuqarolar bunday soxta savdogarlar nayranglariga chuv tushib qolishmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda guvohi bo'lganingizdek, internet foydalanuvchilari ko'proq kuzatadigan sahifalarda bunday kimsalardan ehtiyot bo'lish haqida turli fikrlar bildirilmoqda. Ko'cha-kuyda odamlarni ishontirib, turli maishiy buyumlar, kosmetika mahsulotlarini qimmat narxlarda sotib ketayotgan bunday savdogarlardan aziyat chekkanlar ularga qanday ishonib qolishgani haqida yozib qoldirishmoqda. Moldaviya davlati tsigan millatiga mansub bo'lgan fuqarolar o'zlarini hashamatli mashinalarda nufuzli tashkilot va firmalarni vakillari sifatida tanishtirib, xonadonma-xonadon idish-tovoq, ko'rpa-to'shak mahsulotlarini ichki bozorimizdan arzon narxda olib, chet elda ishlab chiqarilgan, Yevropada ishlab chiqarilgan deb 3 barobar, 5 barobar qimmat narxlarda sotib ketayotgan holatlari kuzatilmoqda. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, kuni kecha ana shunday savdogarlardan biri Bektemir yo'l patrul xizmati maskani orqali Toshkent shahriga kirib kelayotgan vaqtida ularning avtomobili to'xtatilganda avtomashina salonidan 4 konvalyutada bo'lgan jami 33 dona tabletkadan iborat tramadol giyohvandlik moddasi topilgan. Surishtiruv natijasida ma'lum bo'lishicha, ushbu tabletkalar Moldova Respublikasi fuqarosi 1989-yilda tug'ilgan Pleshko Maksim Romanovichga tegishli ekanligi va ushbu giyohvandlik moddalarini o'zining shaxsiy iste'moli uchun saqlab kelayotganligi aniqlangan. O'tkazilgan dastlabki tergov natijalariga ko'ra, Pleshko Maksim Romanovich O'zbekistonga 2018-yil 9-avgust kuni oila a'zolari bilan kelib, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida vaqtincha ro'yxatda turib yashay boshlagan. Maksim bu yerda asosan savdo-sotiq ishlari bilan shug'ullangan. Ну, ну, здесь двое родной брат был, да. Тепло там, говорит, ну там везде в России холодно, а здесь тепло, а там если холодно, работа не очень. Ну вот, мы вот свисток у нас осталось, мы вот продаем. Как везде, в школу заходил, в садики, на улицу, где вот там женщины сидят где-нибудь или на лавочках сидят женщины, девушка там постели берет. Ну покажите, что там такое. O'z savdosini Namangan, Toshkent viloyatlari bo'ylab amalga oshirgan Maksim namanganlik kirakashning Nexia avtomashinasida yurib, unga kuniga 150 ming so'mdan pul to'lab turgan. Masalan, bozordan, Qo'qon bozorlaridan olib, yo bo'lmasa o'zimizning Abusaxiy bozorlaridan 215 ming so'mga olib, ustiga qo'yib sotib, Turetskiy deydi. Odamlar ishongani oladi, o'zi kelishgan narxda, yoqmatirmagan, ishonmagan odamlar olmaydi. Aslanov bilan ketishim kerak. Biletimga pul kerak deb sotadi. Yurtdoshlarimizga shuni ma'lum qilamizki, xarid qilayotgan buyumlaringizning haqiqiysini qalbakisidan ajratib olishda e'tiborliroq bo'ling. Zero sizga turli bahonalarni aytib, olib kelgan buyumlarni o'z narxidan ko'ra arzon sotmoqchi bo'lgan soxta tadbirkorlar tuzog'iga tushib qolmang. Aks holda, bu ishonuvchanligingiz
huquqlaringizni himoya qilishda yoki bo'lmasa, ularni javobgarlikka tortishda yetarlicha asosga ega bo'lmasligi mumkin.